Bugungi programmamizda yozuvchi Abdurahim O'tkirning Xinjiang Xalq nashriyoti tarafidan nashr qilingan Uyg'ongan Zimin nomli 2 qismli tarixiy romanining 2 qismini anglatishni boshlaymiz. Her ne şadlıktın, judadır hayat, anlı nur, her ün, mulluk, tıklık. Alman yasaklı azaytımız, cebir zulümünü tükütümüz, yurtun hiç amallıkını, özümüz soraymız. Menize küçük balını kolluganda kollumakçım ha? O ne? Yağaç kazanda bir kıtım aşmışıdır. Meni sorusanla, ben adli bir cancı, benim hakkım. Kanıtlı cebir zulümdü kutkuzup, erkin azatlıkı çıkırıp, genç paravan turmuşka ilgi kılış. Hey! Şu bu ben diyen olmadığını kışka! Onun gıdaydıran yıkın da! Bölme, iyiliği terekke, azatlık meşgili yangan, neni kıtağdırgı başla hitemaka. Oygangan zimimni, hem de hiç kim tutalmaydı. Birinci bab, İblis harekette. Yılanı yep, ejdaha boludu. Qadimki g'arb maqoli. Rivoyat qilinishicha, İblis, ya'ni asosul aslida Xudoga yaqin farishtalarning biri bo'lib, hamma farishtalarga dars aytish martabasiga yetibdi ekan. Xudo uning olimligi, fan farosati, qobiliyati, ibodatdagi sodiqligi va taqvodorligiga qarab osmonning hukmronligini, jannatning xazinachiligini, hattoki yer yuzining podshohligini uningga beribdi ekan. Kunlardan bir kun Xudo yer yuzini gullantirish uchun farishtalardan olimroq va qobilroq bir maxluq yaratish maqsadida tuproqdan odam otini bino qilib, hamma farishtalarni uningga sajda qilishga buyuribdi. Farishtalar bu buyruqni darhol bajo keltiribdi. Faqat iblis o'zidan olimroq va qobilroq bo'lgan odamning yordilg'iniga chidamay, "Men o'tdan yaralgan tuzam, tuproqdan yaralgan odamga nemishqa sajda qilg'udayman?" deb bo'yin tovliq qildi hamda bu hasadxo'rlik, manmanchilik va takabburligi tufayli shu hamon Xudoning g'azabiga uchrab jannatdan qo'g'lanibdi. Biroq u o'zining bundoq baxtsizlikka uchrashini odamdan ko'rib, "Senama o'zimga o'xshash la'natkarlik qilmaydigan bo'lsam" asam ichib qisos elishga kirishibdi-da, oxiri payti kelganda odam oti bilan Havo onani ming bir yil nayrang bilan ostirib jannatdan ayirib tashlabdi. Shuningdan boshlab uning o'zimi butun shumliq, yovuzlik, yili-mikir, suiqasd, qora niyatlikning qorong'u ko'langisi sifatida toki qiyomat kunigacha qarg'ish va la'nat ostida xoruzobun yashaydigan shaytonga aylanib, odam zotning go'shi bilan terisi orasida ko'zga ko'rinmay yuradigan bo'lib qolibdimish. Bu rivoyat yoki afsona albatta. Ammo real turmushda xuddi shu iblisga o'xshaydigan odamlarning mavjudligiga gumon qilmassiz. Balki undaqlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rgan, hech bo'lmaganda anglagan yoki biror kitobdan o'qigan bo'lishingiz mumkin. Shundoq. Xinjiangdan bir necha ming kilometr yiroqlikdagi Seriq dengiz bo'yiga joylashgan Liaoning o'lkasining kichikina bir kantidagi vayron bo'lgan pomishchik oilasida yangi kalendar hisobi bilan 1897-yili 1-oyning 18-kuni dunyoga kelgan bir bovoqning oxir berib real turmushdagi iblis bo'lib qolishini hech kim o'ylamagan bo'lg'aydi. Bir rivoyatda aytilishicha, Timurchin, ya'ni Chingizxon har ikki mushtimi mahkam tugilgan va barmoqlari orasidan qon temib turgan holatda tug'ilgan emish.
To'g'ut onasi uning barmoqlarini qayirib qarasa, har ikki olqinida uyib qolgan qon partisi turg'udek. Mo'ng'ul qeyralari bu ishni anglab, Xudoning o'ziga omonat deb ansirgan ekan. Ammo biz yuqorida aytgan bu vaqtda bo'lsa, hech qanday g'alatilik ko'rinmaydi. U odatdagi bu vaqtlardek ko'zlarini yumib, ancha-muncha yig'lab qo'yadi xolos. Shuning uchun bo'lsa kerak, oq sutimni oqqa sog'dim, ko'k sutimni ko'kka deb, uni oq suti bilan beqib o'stirgan onasimu yoki 7 yoshidan boshlab uning og'ziga ilm silib, Ko'ngzi, Mingzi qatorliq mashhur mutafakkurlarning insof, diyonat, mehr shafqat, vafo va sadoqat haqidagi axloq kitoblarini yodga oldirgan ustozlarimiz. Va nurg'un kishilarmi bu bolaning oxiri berib bir qonxo'r jallodga aylanib qolishini hargiz xiyoliga keltirmagan bo'lg'iydi. Aksicha, ular bu bolaning qo'yib qashlari ostida parqirab turgan yo'g'on ko'zlari va kang peshonasiga qarab, uni cho'qim aqlliq va yaramliq odam bo'ladi deb hukm qilishdi. Shuning uchun ota-ona va urug' tuqqanlari uni obdan o'qitishga ko'ngil bo'ldi va oxiri 1917-yili Yaponiyaga o'qishga avatdi. Bu 20 yoshlik yigit Yaponiyaning poytaxti Tokiodagi Mingji oliy maktabida siyosiy iqtisod fanini o'rganishga, marksizm bilan tanishishga boshladi. Bu chaqlarda ichki Jungodagi cho'ng kichik millatlarlar huquq va yer zamin talishib bir-biri bilan qon bo'lishyotdi. Qaysi zo'r kelsa ojizlarni yutib ketmaydi. Shu yo'l bilan o'zining ta'sir doirasini kengaytmoqda edi. Bunda qarashda kim harbiy huquqni egallashga va qo'shin tortishga mahir bo'lsa, uning qo'li uzun bo'lib, omad shuning, jahon shuning, ish shuning, atoq shuning bo'lyotdi. Qisqasi, zemini kang boyligi mo'l bu qadimgi madaniyat yurti xuddi tarixdagi urushqoq bagliklar yoki 3 podshohlik davridagiga o'xshash qora niyatlik yovuz tavakkulchilarning o'zini ko'rsatadigan sahnasiga aylanib qoldi. Qo'yuq qashlari ostidagi yo'g'on bo'ri ko'zlaridan ichki dunyosidagi dahshatli yiris uchqunlari chachrab turadigan boyiqi yigitmi? Endi o'z ko'nglida pukib kelgan mutaalarni amalga oshirishga fursat keldi deb o'yladi-da, Tokiodagi Mingji oliy maktabida siyosiy iqtisod o'rganishni tashlab vatanga qaytdi. Ishni harbiy huquq egallashdan boshlash uchun Yunnan o'lkasidagi harbiy maktabga kirdi hamda shuningdan boshlab kulrang harbiy kiyim kiyib, pochoqlariga go'ja yo'gab, belini tasma balbog' bilan mahkam bog'ladi. Bu yigit romanimizning birinchi qismidan boshlab kitobxonlarimizga tonish bo'lib kelayotgan Shingsay edi. U boyiqi harbiy maktabni ofitserlik darajasi bilan bitirgandan keyin cho'ng kichik millatarislarining bo'sog'isini yoqlab yurib, oxiri sharqi shimol o'lkalari bo'yicha cho'ng millatarislarining biri atalgan Gosulingning huzurida podpolkovnik darajalik mushavirlikka erishdi. G'unchi bo'yi kelgan 40 chashliq qalmoq chiroy bir qizga uylandi. Bu qiz Gosunglingning jiyan qizi Chu Yufang edi. 1923-yili Gosungning o'ziga yaramliq izbosarlar yetishtirish maqsadida Shingsay bilan Chu Yufangni Yaponiyaga o'qishga avatdi. Shingsay Yaponiya quruqlik armiya dashyo'siga, uning xotini Chu Yufang Tokiodagi qizlar dashyo'siga kirdi. 1925-yili Gosungning o'zidan cho'ngroq millatariz Jiangzulinga qarshi qo'zg'agan harbiy o'zgarishda mag'lub bo'lib o'lgandan keyin boshpanoqsiz qolgan Shingsay o'zini Jiangjishining quchqiga otdi va uning yordami bilan Yaponiyada harbiy maktabni bitirib, 1927-yili vatanga qaytgach, Kuomintang armiyasi bosh qo'mondonlik shtabining Shangshou darajalik mushavirligiga tayinlandi. Keyingi chaqlarda uning Jiangjishi oldida o'zini "Men sizning o'quvchingizman" deyishining sababi ana shu edi. Kuz kunlarining biri. Shingsay tushlik tomoqdan keyin yotoq uyidagi yo'g'on bo'y aynak oldiga kelib to'xtadi.
u o'zining orqaga taralgan qora sochlari, qalin qoshlari ostida parqirab turgan bo'ri ko'zlari. Qo'yiq buriti ustida chaplab qo'ygandek ko'rinadigan yo'g'on burni. Mashrang harbiy kiyimiga liq kelgan to'lg'an gavdasiga birdan qarab turib, qattiq bir tatdi. Yumshoq divanda pufayga to'qib o'ltirgan xotini darhol uningga qarab, sizga yana nima bo'ldi dedi. Hay, söyümdüküm. Gepimge kulak sal. Xeyli kunlardan beri mening yuragimni ichitayotgan dardlarimni sana aytsam, noshukirlik qilmang deb meni ayblab kelding. O'ylab baq. Manza umrning oltin davri bo'lgan mushu navqiron yoshligim, mushu yo'lvosdak bastim, mushu qobiliyatim bilan bo'llay g'azal, qimorvoz, bekor talab mushovirlar orasida qo'rsiq to'ysa burtini yalab yotadigan mushukka o'xshash kunim o'tganiga shukr qilib yuraveramda man. Yo'q. Mundoq eti ulug', supurisi quruq mansabga gol bo'lib yetishni xohlamayman. Urushqoq bagliklarni intiqzor qilib, shu chog'dagi Jungo quruqligida tunji qitim yegoni xonliq taxtiga o'tirgan Qin Shuang bilan uch podshoh davridagi podshohlarning biri bo'lgan Liu Bei qanchalik odam edi deysan? Dunyoni zilzilaga keltirgan Chingizxoncho, Napoleonmi oddiy ofitserlikdan xonliqqa ko'tarilmaganmidi? Sizning xon bo'lishni itoat baxshimamdi. Men bu sizning iroda va qobiliyatingizga qoyilman. Ammo Jungoda xalq tuzumning bekor bo'lganligini unutib qolmang. Yo'q azizam. Sen meni yaxshi tushunasan. Menga qara. Jungoda xalq tuzum bekor qilinganligi bilan bu mamlakat xuddi kalkundan keyin uzun yillik qurg'oqchilikda charchikidan yerilib, lotqining yuzidak parcha-parcha bo'lib ketgan. Bundoq mamlakatda biror o'lkaning oliy hukmdorligini qo'lga keltirish ancha qiyin ish emas. Shundoq qiyin ish emas. Osmon xudosi nisb qilib biror chet o'lkaga, masalan, Xinjiang yoki ichki Mo'ng'ulga berib qolsam, boshqacha bir vaziyat yaratib, murodimni hosil qilishga ko'zim yetadi. Masalan, biror qiri mansabdorni topaman-da, uningga sadoqat bildirib qo'yniga kiraman. U o'lgandan keyin huquqiy varislik qilishni qo'lga keltiraman xolos. Hech bo'lmaganda biror Mo'ng'ul qabilasining ichiga so'qinib kiraman-da, Mo'ng'ul qiyofatiga kirib olib, Mo'ng'ul Vangning ixlosidan o'g'li bo'lib olaman. Vang o'lgandan keyin uning qabilasi menga qolmamdi. Dunyoda qalaydisi ishchiq. Bu bo'lmagan gap. Men endi Mo'ng'ullarni isbirib turadigan kigiz uyiga olib qo'ymoqchimisiz? Yo'q azizam. Gapimni tushunmay qolsan. Mo'ng'ullarni tilga olganimda alohida askartish bilan hech bo'lmaganda degan shartlik iborani ishlatganimga diqqat qilmagan o'xshaysan. Sana o'xshash modam gulni cho'lga opirib tashlashga mening ko'nglim qiyamdi. Ammo o'z davrida podshoh Han Wudining buyuk maqsadlari uchun malika Jiyuning shahoda o'rdalarni tark etib, o'z ixtiyori bilan yovvoyi uysunlar orasida xuddi sen aytgandek turab turadigan kigiz uylarda 50 yil umrini o'tkazganligini esingga sep o'tmoqchiman. Biz o'z maqsadimizga yetish yo'lida har qanday qishqa tayyor turishimiz kerak. Mo'ng'ul xoniga ixlosman o'g'il bo'lish masalasi kelsak, bu hargiz mening asosiy nishonim emas. Mening asosiy nishonim biror o'lkaning hukmdorligini qo'lga keltirish dedim-ku. Vassalom. Siz har qanday qishqa qobil odamsiz. Sizning oliy maqsadlaringiz uchun jinim tasadduq. Siz cho'qim maqsadga yetasiz. Ilohim, aytqining kelsin. Chuyufang uningga noslanib turib, darhol saranga chiqib berdi. Ularning tilagi tezla amalga eshib qoldi. Bu kunlarda Yang Zingshinning o'rniga o'ltirgan Jingshurin o'z hokimiyatini mustahkamlash va kuchaytirish g'arazida kuchli bir qo'shin tuzishga kirishib, Urumchida harbiy maktab ta'sis qilgan. Germaniyadan qurol-yarog', Sovet ittifoqidan harbiy aeroplan setib olgan. Avasiya maktabi qurishga tayyorlik ko'rib qo'ygan edi. O'z yaqinlarining farzandlarini Germaniyaga o'qishga avatdi. Biroq yangidan ta'sis qilingan harbiy maktab va qo'shinni tarbiyalashga Xinjiangda yarimliq harbiy mutaxassislar nihoyatda kamchil edi.
Shunga harbiy mutaxassis tepib kelish niyatida Nanjingga maxsus kishi avatdi. Yuqorida bayon qilganimizdek, Shingsay Nanjingdagi xizmatidan bezor. Yangi bir oshiyoniga intizor bo'lib ichib-pushib yurganda, taqdir iroda uni Jingshurin avatgan yiliqi kishiga uchrashtirib qo'ydi. U o'z orzulariga yetish yo'lining bundaq tasodibiylik bilan echilganiga xush bo'lib, darhol safarga jopnondi va kundalik xotira dafteriga mono qurlarni yezib qo'ydi. 1929-yili 6-oyning 20-kuni osmon xudosiga ming qatli shukr etim. Murad maqsadga yetmekning tunji manzili ko'z oldimda namoyon bo'ldi. Necha vaqtdan beri xiyol bo'lib ko'ringan ishlar reallikka aylanmoqda. Mening iqbol yulduzim ko'l jazira deb tonilib kelayotgan yiroqdagi Shinjong osmonida kuladigan o'xshaydi. Bu qitim jonni olqonga ep qo'ydim. Berish bor, qaytish yo'q. Biroq uzuntra Jingshurin Shingsayning Yaponiya quruqliq tashuvida o'qigan yuqori saviyalik harbiy mutaxassis ekanligidan xabar topgach, Yang Jangjungning qo'noq tonisidek ishkital qo'g'ishin bilan u dunyoga avatib o'tgan Panyonanni. Panyonanning Yaponiyada o'qigan ziyoli ekanligini esiga elib, bu Panyonan ishki bo'lib qolmag'aydi degan andishi bilan yiliqi kishiga Shingsayning o'rniga boshqa odam teping deb telegramma avatdi. Biroq u kechikkan edi. Shundoq qilib Shingsay o'zining xotini bilan yiliqi kishining hamrohligida 1930-yili kuz kunlari Sibirya temir yo'li orqali Urumchiga yetib keldi. Uzun o'tmay Duban mahkamasining yuqori darajalik mushavirligiga tayinlandi. Biroq uning ko'ngli texa orom topmagan edi. Qiziq ish. Bizning bu sardorimiz g'alati odamkan. Meni shuncha yiroqdan chillab kelgani nima-yu, hamda o'zidan xudiksirab domsib olgani nimasi? Shinjongning hukmdorlari bilimli kishilardan xavfsiraydi ekan. Nima desa, xo'sh deydigan bilimsiz labbaychilarni yaxshi ko'radi ekan. Bu Yangsing shindan qolgan udummish degan gaplar rost o'xshaydi. Uning atrofidagilarni qarmandigan, hammasi nomqipi, ishchitor, yurtboz bir nimalar ekan. Gan suluq bo'lmaganlarni yaklaydi ekan. Menimi sharq shimollik deb yakligili turdi. Men xuddi qitg'ur qiyna onaning oldiga kelgan yangi kelinga o'xshab qoldim. Hech qisi yo'q. Texmi kamtar, muloyim va chiqishqoq bo'p, hammaga chidab turishim kerak. Bu porkotekning umrimi o'zingga bormaydigandek turadi. Ammo hargiz jim yotmasligim darkor. Darvaqa u jim yotmadi. Jingshurin tarafidan ta'sis qilingan harbiy maktabda taktika darsi bilan yurib, bir muncha yosh ofitserlarning ko'nglini ovlab oldi. Muhimi, Urumchi nahiyasining hokimi Tao Mingyu, Yaponiya quruqliq armiya uchquchilar maktabini bitirgan Li Xiaotian, Shimoliy millatlarga qarshi inqilobiy hukumat tarafidan sobiq Sovet ittifoqiga o'qishga avatilib, keyin Urumchiga qaytib kelgan. Va Duban mahkamasida mushavirlik vazifasida turgan Chingjung qatorliq kishilar bilan berish kelish qilib yurib, ular bilan ma'lum darajada fikr birligi hosil qilib oldi. Bu kishilarmi Jingshurin hokimiyatining mustabidlik siyosatiga qarshi edi. Bo'libmi qayta qomati kelishgan yosh xo'ruri jush urib turadigan silva bo'yliq yigit Chingjungga uning ko'zi ko'prak tushadi. Bir kuni u Chingjungning yotiqida paranglashib o'tirib, aynak shkafdagi kitoblarga qiziqib qoldi. Bu kitoblar orasida marksizm klassiklarining Hanzu tilida nashr qilingan ba'zi asarlari bor edi. Shingsay avval kapitalni, ondan kommunistik partiya xitobnomasini varaqlab turib, bu kitoblaringiz mening Yaponiyada siyosiy iqtisod mutoliyasi bilan shug'ullangan chog'larimni eslatdi. O chog'larda menmo sizdek jo'shqin yigit edim. Sizning marksizm tadqiqotidan hosil qilgan natijalaringiz ko'p bo'lish kerak ha. Nadikini? Men marksizmdan faqat ba'zi boshlang'ich savodlarni o'rgandim xolos. Mening o'rganganlarim mushunchiliklar. Shingsay bir daftarni diqqat bilan varaqlab etib, bir necha qitim "Balla inim, yaraysiz, yaraysiz" da'vatdi.
Romanımızın birinci qismida bayon qilinganidek, 1931-yili atiyozda partilgan Qumul dehqonlar qo'zg'olonining ta'siri bilan butun Xinjiang zaminida maydonga kelgan qattiq davolg'ish vaziyati natijasida 1933-yili 12-aprel kuni Urumchida cho'ng siyosiy o'zgarish yuz berib, Jing Shurin taxtdan qo'g'landi. Shing Sai tasodifiy holda taxt egasi bo'lib qoldi. Qingzhong, Tao Minyu va Li Xiaotian qatorliq kishilar ana shu siyosiy o'zgarishning bosh rolchilari bo'lgan va cho'ng umidlar bilan Shing Saini yo'lab taxtga chiqarishga bevosita qatnashgan edi. Ammo Shing Sai taxtga chiqib olibla ularni taxtga qo'ydi. Ya'ni Tao Minyuga Aran o'lkalik hukumatning bosh kotibligi, Li Xiaotianga Avasiya maktabining mudirligi, Qingzhongga bo'lsa Aran Duban mahkamasining bosh mushovirlik mansibi tegdi. Ular Livni tishlab qoldi. Biroq hozircha biror qarshilik ko'rsatishga imkoniyat bo'lmagani uchun dardini ichiga yutib payt kutmoqda edi. Shu arada Xo'janiyaz hoji bilan Ma Zhongyong o'rtasida yiliqi jimisar vaqasi yuz berib, Shing Saining urushga olchi qo'pdi. Taqdir burunqi ittifoqdoshlarni bir-biriga dushman, dushmanlarni bir-biriga ittifoqdosh qilib qo'ydi. Ikki orada qattiq urush boshlanish vaziyati shakllandi. Jiang Jieshi to'polondan to'g'ach o'g'irlab, Xinjiangda o'z hukmronligini tiklash maqsadida Huang Musing degan bir cho'ng arbobni aeroplan bilan darhol Urumchiga avatdi. Huang Musing Xinjiangdagi dubanlik tuzumini amaldan qoldirib, uning o'rniga Shing Sai, Ma Zhongyong, Xo'janiyaz hoji va Ilidagi militarist Jiang Beiyuandan tarkib topgan harbiy ishlar komiteti ta'sis qilish. Shing Saini bo'lsa, shu komitetga boshliq bo'lishni tashabbus qildi. Cho'chirini xom sanabsiz janobi Huang Musing apandi. Men siz o'ylagandek adolatdan emas. Men shundoq ishlarni qilayki, uni ko'rib ko'zingizga yoki qulog'ingizga ishonmay qolgaysiz. Deb yozdi Shing Sai shu kunlardagi xotira daftarining bir betiga. Onun yenidagi yumshoq o'rindiqda qirqim chashlarini tuzashtirgach, Shing Saining qalam tutgan qo'lidan ko'zini uzmay o'ltirgan Chu Yufang xuddi bir nimadan cho'chib ketgan kishidek, "Yana nima qilmoqchisiz?" deb andikib so'radi. Shing Sai qo'lidagi yung qalamni ustalga tashlab beshini ko'tardi. Yo'g'on kirsin lampaning yo'riqida uning chiroyi mis haykaldek parqirab shundoq surlik ko'rindiki, Chu Yufang bu so'rin chiroyini tunji qitim ko'rayotgandek ixtiyorsiz holda yerga qarab oldi. Shing Sai uningga tikilib turib, "Seningdan yo'shirdigan sir yo'q" deb gap boshlab turishiga, Chu Yufang o'rnidan dast qo'pdi va eshik derazalarni ko'zdan kechirib, pardalarni boshqadan tuzashtirib qo'ydi-da, ondan "Qani sizlar, quliqim sizda." Mana bu ishing yaraydi. Ehtiyot kerak, ehtiyot" deb ovozini tuvallatdi. Shing Sai bir qo'lida burtini silab turib, "Kim biladi, bizni qo'g'da turgan muhofizachilarimizning qanchisi dushmanning ko'z quliqidir. Shundoq, hokimiyatni qo'lga keltirishga qaraganda uni qo'lda tutib turmoqdas. Hokimiyat rahimdilikni emas, qattiq qo'lliqni talab qiladi. Ko'ngli yumshoq odam qo'liga kelgan omadnimi osonla qochirib qo'ydi. O'zing bilasan, men tigida yilonning ko'shigini tuydigan odamman. Huang Musingning niyati menga besh qo'ldek ayon. Dubanlik tuzumni amaldan qoldirish, mendan huquq tortib olish degan so'z. Bu uning tushi. Men shundoq bir ish qilaylik-ki, Huang Musing darhol quyrug'ini tikib etishga majbur bo'lsin. Onunğa agashgan suiqaschilarning hammasini, demakchi, sen bilan yaponcha so'zlashadigan heliqi Li Xiaotiannimi bilimlik qobil yigit ekan deb heliqi maqtab yurgan Qingzhong degan iningmi? Shundoq, hammasini. Yana biri Kunzi ta'limotining targ'ibotchisi bo'lgan heliqi donishmand bosh kotib Tao Minyunimi osmon xudosining dargohiga avataman. Nima? Bu uchaylarning yardım bo'lmagan bo'lsa, siz qanday qilib dubanlik? Qo'y bu gapingni azizim. Buning hammasi o'tmish. Vaqtona kelsa,
Tunigungi do'stni bugun dushman qatorida yo'qotib tutish to'g'ri keladi. Hokimiyatni qo'lda tutishning bir yo'li shu. Tarixdagi nurg'un hukmronlar mushunda qilgan. Boshqasi mayli. Chinjungu bek o'g'il bo'lib ketarmikin deyman. U bilimlik, qobil, texi yosh edi. Xatolik bo'lsa, to'g'ri qildirib, o'zingizga ram qilib olsangiz, keyingi ishlaringiz obdan asqatatdimikin? Hay, sizlar xotin haqlaza. Yumshoq ko'ngil bo'ladi ekansizlar. Boya aytdim-ku. Hokimiyat rahimdillikni emas, qattiq qo'llikni taqozo qiladi deb. Aslida qadimdan buyon bilimli kishilar erkin fikrlik bo'lgani uchun yo'q. Amaliyotda ko'pincha manmanchi bo'lgani uchun to'la banglash bo'ladi. Menga undaq banglashlar emas, gap anglaydigan yovashlar kerak. Hokimiyat uchun heligo navqiron yigitlik davrida yashayotgan Chinjungan, agar lozim tepilsa, sut emayotgan bovoqlarga rahimdillik qilolmayman. Chu Yufang ko'zlarini uningdan qochirib, qirqim chochlarini tuzashtirgan peti jim o'ltirib qoldi. Shingsay yana nimanidir demoqchi bo'lib turganda, bo'sug'i yanida "Bogo" degan jiddiy ovoz anglandi. Shingsayning ishorati bilan Chu Yufang berib eshikni ochdi. Bosh muhofizatchi oldirishlik bilan salom bajo keltirib bo'lib, "Vakillar quruq qo'l qaytib ketdi. Ularning Tuban janoblariga ma'lum qiladigan jiddiy gaplar bor ekan." Aslida Shingsay Xo'janiyaz hoji bilan yarashib olgandan keyin o'z hokimiyatini mustahkamlab olguncha, Majungyingni tizginlab turish g'arizida uning bir qism talablarini o'rinlash badaliga tinchlik suhbati o'tkazish uchun Guchanga harbiy vakillar o'miga avatgan edi. Biroq Majungying uningdan sasgurak chiqib shartni qabul qilmadi. Shuning bilan Majungyingning Urumchiga hujum qilishini to'sish yoki kechiktirish mumkin bo'lmay qoldi. Boyiqi vakillar bir necha kun ichida Urumchiga cho'qim hujum boshlanishini bayqab, buni Shingsayga ma'lum qilish uchun darhol qaytib kelgan edi. Shingsay bu vakillarni yo'g'on kirsin lampalar bilan yoritilgan ozoda mehmonxonada kutib oldi. Qo'mondonlik shtabining boshlig'i qatorliq muhim ofitserlarmi bu so'ringa hozir bo'lgan edi. Yarim soatlik harbiy kengashdan keyin ati tong suzilish bilan tang aslidagi plan bo'yicha urushga otlanish qaror qilindi. Shingsay Majungyingning Urumchiga hujum qilishi cho'qim deb alla-burilla tayyorlik ko'rib, uni Urumchi bilan Guchong orasidagi muhim qatnash tuguni Fugang atrofida to'sishni planlagan. Plan bo'yicha Fugang tavasidagi Zinchon bozorini markaz qilib, g'arbiy shimoldan sharqiy janubga to'g'rilab, ikki qat mudofaa liniyasi qurib qo'ygan edi. Bu liniyaning uzunligi taxminan 13 kilometr keladi. 1933-yili 6-oyning 9-kuni Yingnaoshga o'xshaydigan ikki aeroplan Guchong va Jimisar osmonida razvedka qilib Majungying qismlarining g'arbga qarab jiddiy harakat qilayotganligidan uchirib berdi. Shu oqshimi Shingsay o'z qismlariga otlanish buyrug'i berib, yotoq uyiga kirdi. Chu Yufang uni bo'sog'i tubida sal g'amkin kutib oldi. Shingsay gap so'z qilmasdan Chu Yufangning ikki mo'risidan tutib, ko'zlariga tikilib qaradi. "Aman bo'l azizim. Bu jondan salomat qaytishimni tilab, ibodat qilib turg'in." Osmon xudosi sizga madadkor bo'lsin. Har holda ehtiyot qiling. Demasangmi, bu qitim noiti ehtiyotkor bo'lib qelyapman. Majungying kichik dushman emas. Mening taqdirim mushu jangga bog'liq. Mubodo ta'lim o'ngdan kelmasa. Yo'q, undaq gaplarni qilmang. Siz har zaman g'olib bo'lib kelgan. Bu qitim cho'qim g'alaba qilasiz. Ilohim aytqining kelsin. Ammo sen uyda bo'lsangmi, ko'z quloqing sirtda bo'lsin. Mening dushmanim ko'p. Hammaga diqqat qilib turishim kerak. Aytqiningizda qilaman. Shingsayning baxtiga havo nihoyatda ochiq bo'lib, 14 kunlik to'lin oy uning kechalab yurish qilishiga o'ng'aylik yaratib berdi. Shunday qilib, 6-oyning 11-kuni tushdan burun u o'zining Bronovik va to'p zambiraklar bilan qurollangan 2000 dan oshiq askari bilan Fugang orqali Zinchonga yetib keldi.
Mudofiyada turgan Oq O'rus va Mo'ng'ul otliq polkalarini qo'shib hisoblaganda, uning butun askari 4000 dan oshmaydi. Biroq u joylashgan o'rinning jo'grafiyalik sharoiti mudofiya uchun nihoyatda aplik edi. Ya'ni uning mudofiya liniyasi asosan to'g'roqliq jilg'a, Büyük Baraqsan o'rmonliqqa to'g'ri kelgachga, jang otlari bilan to'p zambirak va temir konkalarni yo'shirishga qulay edi. Hatta u yerda janubdan shimolga so'zilgan bir o'stan bo'lib, bu o'stan tabiiy okib bo'la oladi. 6-oyning 12-kuni Shingsay bir qism kuchini Oq O'rus polki bilan o'ng qanotga o'rinlashtirib, o'zining shtabini sapning markaz qismiga qo'rdi. Majmuin qismlari Shingsaydan bir kun keyin Zinchuanning sharqi tarafidagi ochiqchilikka kelib o'rinlashdi va hujumni ana shu yerdan boshlamoqchi bo'ldi. Majmuin bu qitim orqa sap qismlarini hisobga olganda, Xuysu, Xanzu va Uyg'urlardan tarkib topgan 7000 kishilik qo'shin bilan kelgan edi. U askarlarni g'izolantirib bo'lgandan keyin jangga kiradigan har bir askarning birdan miltiq, qilich, 4 dona qo'l bombasidan boshqa hech qanday yuk olmasligini. Hatto chiq qalpoq va oziq xaltalarini tashlab, yalang'och, ko'nglik tambal bilan jangga kirishni qat'iy buyruq qilib chakarladi. O'zimo yelin kiyinib, bo'ynida durbun, tasma balvig'ida mavzur qisirliq qoldi, bo'z otga minib to'pning orasiga kirdi-da, yigitlik g'ururi urg'ib turgan yoshlarga xos ko'tarangi ovoz bilan mundoq dedi. Ay, lochin sifat azmatlar! Gapimga quloq solinglar. To'p zambirak va pilemotlar bilan qurollangan 5000 sherik saqlab turgan Go'ching shahrini 4 soatda ilib dushmanni taslim qildirdik. Sizlar mening azimatlarim yo'lvoqdak jang qildinglar. Menga ishondinglar. Ilmi menga ishoninglar. Men bu yerda nusrat bor. Cho'qim g'alaba qilamiz. Har qanday ahvolda chekinishga ruxsat yo'q. Faqat olg'i besish qilib bo'ladi. Tan qaranglar. U shundoq deb qo'shinning orqa tarafida uzundan uzunga so'zilib turgan tortim tugilar bilan to'p ot o'liqlarni ko'rsatdi. Darvaqa bu manzara xuddi yiroqqa ko'chib ketayotgan bir cho'ng ko'shni eslatdi. Mana gap shu. Biz Go'chingdan Urumchiga ko'chib ketyapmiz. Bir shahardan yana bir shaharga ko'chgan kishi yarim yo'ldan qaytmaydi. Bugun 6-oyga o'shikki. Yana 3 kun keyin Urumchi bizda bo'lish kerak. Anladinglarmi? Anladik! Bir chetda qarab turgan yaponiyalik mushavir Daiseiku turkiyalik Kamal afandiga ingliz tilida pichirladi. Bunda qaysar va zirak, shijoatlik sarkarda oz tepadidu. Agarda u bizning mamlakatga yuqori darajalik harbiy bilim yurtlarida ma'lum zamon harbiy ilm tahsil qilgan bo'lsa, men bo'lib ketarkan. Bu mulohizangizga tamoman qo'shilaman. Afsuski, büyük ishlar uchun uning yeshi kichiklik qilib qolmag'aydi deb ansirayman. Uning ustiga Go'ching g'albasidan keyin xelila mag'rurlanib qoldi. To'g'ri aytdingiz. Yoshlar asalla mag'rurlanib qoladi. Men uningga Napoleon Bonaparte haqida ko'p so'zladim va Napoleonning jang ustidagi ba'zi mag'lubiyatlari dushman kuchini salchoqliqligidan bo'lganligini alohida eskartdim. Bu gaplarga ancha pisand qilib ketmading, shundoqmi? Shundoq. Hamma gapni diqqat bilan anglaydi-yu, miqida kulib qo'ydi xolos. Shu arada butun saf bo'yicha hujumga o'tishga chaqirgan harbiy qonay ovozlari yangrab ketdi. Majmuin chilan to'ruq, qora va bo'z otliqlar bilan bir qism xil piyodalardan tarkib topgan mingdak cherikni boshlab, dal Shingsayning qo'mondonlik punkti joylashgan liniya markaziga. Mahusanning otliq brigadasining sol qanotiga. Uyg'ur cheriklar aralash tuzilgan piyodalar qismining o'ng qanotidagi oq o'rislar sepiga hujum boshladi. Xinjiangning 30-yillar urush tarixidagi mashhur Zinchuan jangi ana shundoq boshlandi. Bu jang shundoq dahshatli bo'ldiki, to'p zambirak, miltiq pilimut ovozlari, minglagan jang otlarining qattiq dukurlashlari bilan odamlarning qiyoqas cho'qallari qo'shilib,
yer zemin titrab ketayotgandek tuyuladi. Yerdan ko'tarilgan istitaklar aralash quyuq chang to'zonlar o'z yotiqiga aldirash ketayotgan yoz quyoshining yuzini qora bulutdek to'sib, olamni qorong'ulashtirib o'tgandek bilinadi. Şinjanның hükümranlık taxtini talışıp, hokimiyet yeristiki bilan xuddi bo'g'risiga kirgan mastugidek as-hushini yo'qotgan bu ikki talvi sarkardining mash'um orzulari tufayli har ikki tarafdan yuzlab odamlar nobud bo'lmoqda. Bir siminda tug'ilib, bir makonning havosida nafas ilib, ko'pinchisi bir til, bir qiyofatda bo'lgan bu dehqon farzandlari bir-birini xuddi g'ovjir ishlardek tanlamoqda, tishlamoqda, qirqmoqda. Ularga nima iloj? Mana bu yoqda Majumning otliqlarining qilichidan beshini qochirib, jilg'ining ichkarisiga qechayotgan 10 dak cherikni Shingsay pilmotga tutib. Dal shu chaqda bir temir konkidan etilayotgan pilmot o'qiga bardoshlik berolmay, orqaga chekingan 4 dak cherik o'z qo'mondoni Majumning mavzuri bilan yer tishlab qoldi. Bu jang qosh qaraygacha mana shunday davom qilib, Majumning taraf bir oz ustunlik qozonayotgan chaqda, g'arbiy shimol osmonida birdilla qora bulutlar paydo bo'lib, hayto'y degicha qattiq bo'ron chiqib, olamni ma'lum qilib Arqadilla havo guldirlab chaqmoq chiqib, chiraklab suv quyilgandek qori yomg'ir yig'ib ketdi. Temperatura tövallab, Tangritog'ning shimoliy etaklaridagi judulliq qish havosiga o'xshab qoldi. Ko'mlak tambol bilan yalang'ochdoq jangga kirgan Majumning cheriklari xuddi suvdan chiqqan mushukdek dug'diyib, o'zini mudofaa qila olmaydigan holga tushib qoldi. Shingsay Jungar o'ymonligida ob-havoning hamisha o'zgarishchan bo'ladiganligidan xabardormi yoki yoziq kiyim-kechak tarqitishga ulgurolmaganmi, ish qilib uning cheriklari texicha paxtaliq kiyimlarini tashlamagan edi. Shuning uchun ular jangni bemalol davomlashtirib, qarshi tarafni oldirtib qo'ydi.